Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz betkemiz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish tugmasini bosib qo'ying, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videomiz yoqsa like, boshqa esingizdan chiqarmang. Xullas do'stlar, bugun biz Linebet kontorasidamiz va bunda promokodimiz Stony1. Ro'yxatda o'tayotgan paytingiz promokod degan joyga Stony1 promokodini kirsangiz, sizga birinchi depozitingiz uchun 100% bonus taqdim etiladi. Va biz unga qaytadigan bo'lsak, hisobimizda 1 million so'm pul bor, uni qo'ldan kelgancha albatta 8 barobar qilishga harakat qilamiz. Desam ishim bo'lmaydi, 2 3 4 barobar qilsak bo'ldi, normalniy bo'ladi. 2 barobar qilsak ham normalniy chotki, chunki kuniga 1 million so'm normalniy so'm. Endi 100 million so'm emas, lekin 2 million so'm normalniy bo'ladi bari. 1 million so'm mazza qilib yursa bo'ladi unga. Tak, davay ketdi, unda boshladik. Biz hozir qiladigan ishimiz bitta dam bu yerda natta riskat qilib, kattaroq summa bilan yettini ushlash. Uning uchun nima qilamiz? Uning uchun mana bu yerga ko'kka kiramiz. Bir 100 ming so'mni yo'qotamiz. Adashmasam. Voy, ma'qul. 10 ga 21 dan kirishimiz kerak. Normalmi? 5 ga esa. Bitta dovusha berish kerak bizaga. Berdim 5, 10 ga esa berib yotdi. 75 mana, suka. Ey, gap bo'lishi mumkin emas, zo'r. Eng zo'ri sizni dedi. 10 koeffitsient mana. Minusga o'ynamadi ana. Omad kelsa shunday keladi-da. 10 ming so'mga 75 chiqib beradi ana. Hozir yana bitta 75 ushimiz. Ketma-ket ushimizda biz. Davay. Hozir darsni davom etsak oladi bu. Как положено oladi bu. Yepli 3 marta 5 kaysinda. Endi ketidan 1 kaysin chiqib beradi. 1 million topkaysa to'xtatamiz, ha, desam 2 millionga qarab yurish qildik. Voy, 2 million tekis qildik bu. Bosamiz yana. 75. 1 kaysin. 1 kaysinda ko'taramiz endi, dagon qilamiz anaqa bilan. 10 kaysin, masuka. YouTube'dan qaydan olyapti bu bilan. Men o'n yana. Endi hozir emas, endi YouTube'dan keyin 1 kaysin bersa dagon qilsa to'g'ri kelmas. 1 kaysin ketdi mana 20 mingdan. 1 2 malatsi YouTube'lari zo'r. YouTube'lari chotki bo'lyapti bugun. Tak. 1 minut do'stlar, 1 minut. Xullas do'stlar, telefon kelib qoldi. Endi kompyuter zakaz qilgandik. Kompyuterim kelibdi. Tabriklashlaringiz mumkin. Endi bu o'yinlarni kompyuterda ham o'ynab yoki da stream qilib o'ynashimiz mumkin yoki da games bo'lsamiz. Ya'ni o'yin, ya'ni Warcraft, Dota 2, CS:GO, PUBG shu o'yinlarni stream qilish maqsadida zakaz qildirgandim. Bugun kelyapti ekan. Juda ham zo'r. Davay, biz ham o'yinni davom ettiramiz. Chalg'iymiz, mana pulni qaranglar, voy bala. Davay. Mazza qilyapman. Di. Ay, qaranglar, mana 75 tushadik, 50 tushadik, yana bitta 50 chiqdi. Yeb bilan ketadan 10 kaysi. Vay bala, vay bala. To'xtadigan payt ham keldi mana. Yedi ozi bu, yedi bala. Davay, вообще настроение чётки bula, чётки настроение bula. Normalniy. Vay, unni berdi yana. Bitta yana bir kattaroq summa, 10 ming so'mni o'zidan ana shunday qilib o'tiribmiz, davlat 2 million so'm payt. Biz hozir pod ertanakka kirib riskat qilamiz deb o'tirsam bilan aytdi. Bez risk 10 koeffitsient yana biladi. 10 marta bosgandan keyin 10 koeffitsient biladi. 5. 5 ni ushadik. Ma. Ma yana. Ol yana. Yo'q ol ey bilan. Ber bitta. Bir koeffitsient ber, dagon qilaman. So'ragan joyimda beradi. 10 ni ber endi. 50. 75. 10 ni berdi. 75 desam. Xo'p, yana qaytamiz 3 million so'mga chiqarib bersa normalniy bo'ladi, lekin yana ketidan biri 75 demi 50 deb berib yorsa mazza qilib yorardim, lekin joyida. Joyida bir kaysin.
Bir kaysen çıkış şart mı bulat? 20 minutun kurtaramız ha. Tek tek. Unga qarab, unga qarab. 5. Yine 5. Yine bitti 5. Daha. 10. Vay. Buldu, buldu. Tamam. Tügel. Normal. İnciyen pokyonu uzadı. Yani 3 milyon zaman yani. 3 para var. Koyduk sunmanıza. Vay. Gap buluşum günahımıza. Gap buluşum günahımız var bir şeydi. Videomuz yok kalmış albette like de bozup bozup krizi komentarı de bozup kaldırın. Promokodumuz Estonia 1. Roykhat'ta otokken paytiz promokod degen joyga Estonia 1 promokodun kirseyiz. Sizge birinci depozitiz üçün 100% bonus takdim etiladi. Siz Betkeyimiz kanalda bulduyiz. Kim de orada görüşkünce. Hayır.